Yangi uchastka hovlilarni tashqaridan santexnika va isitish tizimlari qanaqa bo'lgani va qanaqa sifatli usta ishlaganini ko'rishi oson yo'li bor, bilishi oson yo'li bor. Bu mana bunaqa trubalar, slivga chiqarilgan trubalar, qopqoq bilan zaglushka bilan yopib ketilgan bo'ladi. Mashina o'zidan ham dit ko'rinib turadi mana. Akkuratni qilib chiqarilgan hammasi, har bittasida qopqoq bor. Mabodo bolla, tosh-posh, har xil musur axlat tashamasligi uchun. Xo'p, bu uchastkamiz bitgan edi. Mana endi shogirdlarning ishini ko'rishga oxiri kelyapmiz. Xo'p. Kirganda mana ko'rishingiz mumkin. Trap qo'yib ketganmiz. Mabodo bu yerda kelajakda mashinani yuvishadigan bo'lsa ham suv bemalol shuvillab olib ketadi. 100 tali truba, 100 tali truba. Ikkita qo'yilgan trap bu yerda mana oddiygina rakvina va shlangiga chiqib qo'yilgan. Hovli juda unaqa katta emas, lekin uy katta. Xo'p, katilxonasiga endi tushamiz. Mana qanaqa qilishgan ekan bolalar. Bismillah. Oho. Azgina qorong'iroq ekan. Hop, sveti qattan yoqilar ekan. Svet, svet, svet. Chiroq qayerdan yoqiladi? Chiroq yoqilmasa ekan, chiroq yoqilmasa ekan, xullas. Mana shunaqa holatda yig'ib qo'yishgan ekan bolalar. Buni onlayn ko'rganman, lekin hali real ne ishlayotganini ko'rmagan edim. Buni endi ko'ramiz. Bolalarning ishiga baho berilar qanaqa. Proyekt aslida o'zimizning qo'limizdan o'tgan, hammasini chizib-chizib berganmiz. Ishni bolalar qilishgan o'zligi. Shogirdlarimiz baraka topsin. Ancha qo'lidan kelib qoldi ishlar. Chiroyli ishlar mana. Katyolimiz ekspert katyollar, konsessionniy katyollar. Konsessionniy katyollar arzoni kerak deganda bo'lsa, mana shunaqa katyollar bor. To'g'ri, zo'r deyamaymiz sifatini, lekin har holda narxiga yarasha. Xo'p, mana mana 50 gradus qo'yib qo'yilgan ekan. Apparatkamiz 40 gradusdan pastroq. Har bittasida bor temperatura datchik. Mana bu yoqqa gidroselka ketyapti, gidroselkadan bu yoqqa nasoslarimiz birinchi qavatda, yo'q, bu radiator ekan. Radiator hamma yoqqa i birinchi qavat to'pli pol, ikkinchi qavat to'pli pol, ya'ni issiq pol. Mana bunaqa turib xadoy smesitillar bilan boshqaramiz to'pli poldan. Va kerakli narsa rasitni demak, issiq suv uchun, misol isitish tizimimiz uchun. Shunaqa holatda ekan. Va bitta bu yoqda yonkistimiz ham bor mana katta. Bu 1 tonnali bo'lishi kerak, adashmasam. 1 tonnali yonkist. Nasos, filtr, umumiy tozalash uchun.